Ho'p, assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mana, Qobiljon shogirdimiz bilan Qo'qondamiz. Adux Mebel fabrikasiga kelganmiz, mahorat darsi o'tgani. Ho'p, mana bu yoqda ularni juda ham chiroyli showroomlari bor. Mana bu yoqda Haddikor mahsulotlari ekan. Mana bu yoqda ham akril mahsulotlar. Услуги ochishgan, bo'yab berish xizmatlari ham bor. Yana bu распил, кромка, ko'p xizmat turlari bor. Bu laminatlarni har xil turlari bor. MDF. Mana bu yoqda Bravchilarimizni stendlari bor. Chiroyli ishlangan, mana образец lar, bo'yoqlar, bo'yoqlarni bo'yoqlari ham juda sifatli. Yana kam ko'stini o'rgatamiz deb keldik. Murojaat qilaverasizlar, aziz do'stlar. Inshaalloh, yaxshi mahsulotlar chiqazib berishadi.